Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar, mehmonlar. Sergelidan Lada, Kalina, Samara mashinaga turdagi rossiyskiy mashinani ko'rsatib o'taman. Mana bu Kalinani ko'rib o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Mashina nechmi so'rayapsiz? Unga 5000. 5000 ha, Kalina bu? Lada Kalina. Yil necha? 2008. 2008 ha? Radnoy krasskiy 147 ming yurgan. Aha. Bozor narx qimadimi hali? Yo'q. Qimadi ha? Telefon nomeringizni berib qo'ying. 90li. 928. 920. 20. 33. 33. Xarajatlar yo'qmi? Yo'q. Gaz qo'yilganmi? Yo'q. Benzinda? Ha, bir qo'l qoldi. Yaxshi. Rasxot nechta benzinda? Endi jalladik. Motori? 6. 6. 8 klapan ha? Yaxshi. Mashina holati ko'rinishi zo'r. Mashina zo'r ekan. Kalina. Nomerlarni beryapti. Narxini oxiri qancha qilib beramiz? Oxiri 4700 beramiz. 4700 ha? Rahmat. Assalomu alaykum. Sizdan mashina? Kalina. Tak. Yil necha buni? 2008. 2008 ha? Narxi necha pul deyapsiz? 5.5. Probegi? 340 ming. Kraskalari? Radnoy. Radnoy. Gaz bormi? Benzinda. Yaxshi. Mashina. Xarajatlari yo'q, motor xadovi, korobkalar. Hammasi zo'r. Telefon nomeringizni berib qo'ying. 90li. 655. 955. 0464. 0463? Ha, bo'ldi. Rahmat. Bozorsiz bersin. Ana Kalina so'raganlar bo'lsa, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'p, Samara ko'ramiz hozir endi. Samara, mana bu yerda Samaralar bor. Assalomu alaykum. Mashina nechmi so'rayapsiz, amaki? Ungami? Ha. 47. 47 da. Yaxshi. Bozor narxi qimadimi? 3400. Aha. Bo'lish narxi qancha buni? 4.5. Ha. Yil necha buni? 2008. Gaz bormi? Benzin ne? Kraskalar qanaqa? Radnoy. Radnoy ha. Nomeringizni berib qo'ying. 90li. 90li? 955. 955. 0463. 0463 ha. Rahmat. Bozor bersin. Mana Samara kerak bo'lsa, aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'sh. Mana buni ham ko'ringlar, mana. Marka 115 Radnoy kraska, 2007 benzin. 5300, probeg 202 ming ekan, 93li 380, 1996. Samara. Kerak bo'lsa, egasidan so'rab o'tirmadim. Orqalari klassik bo'lgan shekilli bu. Xo'p, bu yer Daiwo ekan. Ketdi, bu yer tarafga o'tamiz. Abiyam olayken Kalina 2008 metan gazı var, 244 ming 4 ming dolar so'ralyapti. 97'li 447 6640. Bana kuk rangdagisi yes, o geldi. Şimdi o vardım. Salam olayken, maşını sizden mi? Yaşım siz. YouTube'ya koyalımız da 2008 Kalina. Hop, propanı var yani, 4 ming kem var. 97'li 447 6640. Xo'sh, xarajatlari bormi mashinani? Kraskasi? Polni sepilgan, ha? Yaxshi. Probegi aytib o'tdik. Nech dedi? Aytamiz. 229 ming, ha? Rasxot nechta bun benzinda? Benzin 8 ta yuradi. 8 ta. Gazdachi? Gazda 400 yuradi. 400. Mhm, 400 yuradi. Bo'ldi. Mana kerak bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Lada Kalina. Rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, mamlada ham bor ekan. Kalina yangi variant shekilli bu. Kalina 2016, Lada Kalina 2 Cross 2016, probeg 123 ming, benzin, konditsioner 97li 425 18 15. Uzr aka, uzr. Ko'rmay qoldim. Xo'sh, mana shu mashina, xullas ma'lumotlarni berib o'tdik. Tez gapirayotganimga ajablanmanglar, nimaga? Chunki havo issiq, telefonning kamerasi o'chib qoladi. O'shaning uchun
tez gapiraman. Tez siz ma'lumot berib o'tib ketaman qo'ldan kelgancha. Mana Jiguli ham bor ekan Samarqandlik. 79 Priora motor, 90li, 960, 93 26. 0 011. Mana kerak bo'lsa. Xo'sh. Mana ham bor ekan 2000-yil, 2008. Qarabagi 374 000. Dagavarimsa deyishdi. Xo'sh, 94li 695 2905. Mana Lada. Eski modellardan bu. Mana shunaqa mashinani chiqarib bo'ldik. Tak. Endi hozir bu Jigulidan yana adını ko'rsatib o'taman. Keyin men Lada Vestalarga o'tamiz. Assalomu alaykum. Mashina yil necha? 2000-yil. Tak, 06 ha. Narxi necha bir? 3.5 ming. Kraska polni bo'lgan ha. 3.5 ming so'ralyapti, kami bor ha. Gazlari bor ekan. Motorlar yaxshimi? 3.5 kelishamiz ha. Mana ichki salon ko'rinishlari. Nomeringiz berib qo'ying aka. 99. 402. 802. 802. Kelishamiz ha, axirida. Bo'ldi. Rahmat. Xo'sh, kerak bo'lsa mashina aloqa ichib ko'rasizlar mana. Aka sizdanmi? Yil necha? Assalomu alaykum. 91. 91, 21.06 91-yil. Kraska polni bo'lgan. Yaxshi. Polni shunga bo'lgan. Benzinda mashina? Benzin. Benzinda? Yaxshi. Rasxod nechta aka bunda? Vo. 8-7 ta vobshe zo'r qilibsiz-ku mashinani. O'zi taxlaganmisiz? Ha? O'zi taxlaganmisiz? Gap yo. Nexus zamok. Start stop. Start stop ham bormi? Mana des. Mana. Start stopdi. Gap. Gentrada yo'q start stop bundan bor, ha? Qoyilligi. Narxi nechta bir aka? 5.5. 5.5 kelish berasiz-a? Kechirib. Xo'p. Bitta ochib bering. Ha, ochib bering. Mana bagaj holatlari, mashina benzinni, gaz qo'yilmagan ekan. Yurishlar yaxshimi aka? Zo'r, ha? Polni shunga bo'lgan. Xullas mashinaga javob, ha? Nomeringizni berib qo'ying. 99. 89. 874. 874. 1496. 1496. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Xo'p, mana ko'k Jiguli bor ekan. Assalomu alaykum, amaki, yaxshimisiz? Mashina nechta ekan? 2. Narxi nechta? 3400. 3400. Yil necha? 92. 90. Kraska bo'lgan ekan. Nomeringizni berib qo'yasizmi? Yo'q. Kerak emas, ha? Qancha qilib berasiz narxini? Buni bo'lishi. Kelishamiz. Kelishamiz. Nechta so'rayapsiz? 3400. 3400, ha? Bo'ldi, rahmat. Xo'sh, mana bu yerda mashinalar bor. Bu kimdan ekan? Mashina sizlardanmi? Assalomu alaykum. Bu sizlardan? Yil necha buni? 81. 81. Narx qancha? 3200. 011. Yana bloger kerak. Xarajat yo'q, ha aka? Yo'q. Gazi bor ekan. Motorlari yaxshi, ha? Nomeringizni berib qo'ying. 90li. 134. 182. Instagram kanalimiz Jiguli olam. Instagram Jiguli olam kanallari bor. Podpisatsiya qilib qo'yasizlar o'tib, akamizga podpisatsiya qilib qo'yasizlar. Xo'sh, mana ichki ko'rinishlari. Rahmat aka. Bozoringiz bo'lsin. Xo'sh, mana bu Jiguli ham bor ekan. Bular bu yo tarafdagilar olib sotadilar-da bular. Taxlab chiqadi, mashinani olib sotadi. Shuncha videoga ko'p olgan qo'ymaydi bular. Ko'pincha mana bu odamlarning o'zidan ruxsat olib olsa, ruxsat berishadi.